murodjon jo'rayev degan birodarimiz assalomu alaykum domla kulni bosish mumkin emas deyiladi shu haqda gapirib bersangiz iltimos oldindan rahmat kulni bosish mumkin emas deyiladi nimaga bunaqa deyilarkan kim aytadi bunaqa deb nima uchun unaqa deyishyapti ular shunga o'xshagan ya'ni mish mish deyiladi degan gaplar hammasi asossiz gaplar bo'ladi deyiladi degan gap payg'ambar alayhissalom aytdilar sahobalar aytdi qur'onda shunaqa oyat bor deyilsa unda uni mulohazasi qilsa bo'ladi kulni bosib bo'lmas ekan deyiladi anjirni yoqib bo'lmas ekan deyiladi suprigini tikka qilib bo'lmas ekan deyiladi qalampirni palonchini qo'liga berib bo'lmas ekan deyiladi deyilaveradi bunaqa gaplar dedi dedilar oho oxiriga yetaman desangiz yo'q bunaqa deyilgan gaplarning orqasida shar'iy asosi yo'q unga ergashilmaydi bular hammasi bo'sh gaplar tagi yo'q tagi bo'sh ichi pufak gaplar mana o'rni kelganda aytib ketay hizbiylar ham shu deyiladiga ergashishadi orqasida shar'iy asosi yo'q dalili yo'q hujjati yo'q eshitgan qulog'i eshitib qolgan narsaga ishonib ketaveradi mana xuddi shu voqealarda e'tibor bersangiz ikrom yakubov degan yevropaga qochib ketgan bitta anaqa bor qorovul qaysidir tashkilotda qorovul bo'lib ishlagan chetga chiqib olib man mx sobiq ofitseriman deb ozodlik bbclarda shattaloq otib yurgan odam bor o'zi boshida ateist edi keyin kamoliddin yo'ldosh bilan opoq chapoq bo'lib bular hozir bitta turmushda yashashyapti şey yevropada sunnat inkorchisi bo'lib bu oldi buni endi ozodlik nima deydi chiqarib <laughs> olib a o'zbekistonning sobiq mehihiy xodimi shunaqa tanishtirganda o'zini deb hammaga buni e, ya'ni o'zbekistondagi musulmon ahli ilm din uchun xizmat qilayotgan musulmonlarga qarshi shundan foydalanishga harakat qilishadi hazrat haqida gapirgan u ham hazrat haqida ikrom yakubovni gapi bor shuni ko'tarib yuribdi hizbiylar ikrom yakubovni shu gapi dalil hujjat ko'tarib yuribdi ya'ni tagi bo'sh narsa orqasida buni suyansa bo'ladigan narsasi yo'q hizbiylar shunaqa didi didiga ishonib yuradi kulni bosib bo'lmaydi supurgini tikka qilib bo'lmaydi qalampirni qo'liga berib bo'lmaydi degan gaplar bilan bir xil ikrom yoqubovni bu gapi shu bilan bir xil ikrom yaqubovni sur'at ikromov degan inson huquqlari himoyachisi bor o'shandan so'rasanglar aytib beradi kimligini oddiy odam bo'lgan hech kim bo'lmagan de. kim bo'lishidan qat'iy nazar asli hech kim bo'lmagan oilasi ajrashib parokanda bo'lib pachag'i chiqib ketib bu yerdan qochib ketib qochib ketishi ham nima bunaqa bir jinoyati ham bo'lmasa kerak qochib ketdim deb surat ikromga uchragan ya'ni yevropadan boshpana olish uchun siyosiy qochqin boshpanasini olish uchun qochib ketgan bola siyosiy boshpana ham menimcha kimladir yordam bermasa kimdir qo'l qo'yib bermasa surat ikromov inson huquqlari himoyasi bo'yicha taniqli odam bu, bu aytsaki ha haqiqatda bu palon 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 moddalar bilan qidirilgan asli bular unga asossiz siyosiy qochqin bunga anaqa desa buni qo'li o'tadi bir joylarda ana shunaqa yalinib yulinib yurgan odam u shuni hizbiylar ko'tarib yuribdi manda ochiq oydin e'tiroflari bor ikrom yakubovni o'sha bahs munozaralarimizda kamoliddin yo'ldosh farhod asliymurodil murod murodillami degan bitta de profil bor edi shularga taklif tashlayapti şey taklif kelinglar qur'oniylar jamiyatini tuzamiz o'zi yevropada o'tiribdi quroniylar jamiyatini tuzamiz buni mablag' jihatidan ariza qiladi bular xullas yevropa islom musulmon nomidan islomni ichida ixtilofli jamiyat tuzaman desa eyvolloh deydi ular o'zini tilida deydi ya'ni <laughs> kelinglar deydi eshigimiz ochiq deydi kelinglar shunaqa tashkilot tuzaylik shu tashkilot bilan e, faoliyat yuritamiz desa kamoliddin yo'ldosh o osmonlarga sakrab turkiyada yuruvdi dim'itib uchdi yevropaga oddiy yevropada menimcha kamoliddin yo'ldosh taniysizlar uni ya'ni tagi bo'sh gaplarga ergashadi bular tagi bo'sh musulmonlar aqli zaif emas musulmonning ilk fazilati musulmonning e, ilk imtiyozi sog'lom aqli aklı. aqlimiz sog'lom tursin birodarlar aqlimiz sog'lom tursin bu aqlni arendaga berib qo'ymaylik hizbiylarda aql yo'q nima qilayotganini kimga ergashayotganini qaysi xabar sahih qaysi xabarga suyansa bo'ladi buni birortasini tahlil qilolmaydi bular bularni o'sha nai zonani tili bilan aytganda pragon degan narsa bor pragon bitta xabar keladi ha ertaga falon narsa qilishimiz kerak ekan buni kim yozdi buni tepadan keldi kim u tepa hizbiylar o'zini bitta ikkita tepasini bilmaydi tanimaydi shuning uchun ularga xabar tarqatilsa xabarni oladida bu xuddi xuddi bizni masxara qilyaptiyu shayxni but deb shayx bularni buti deb o'zlarida shu narsa borligi uchun shu gapni gapiryapti mahmud biz shayxni but demaganmiz hech qachon shayx bizga shariatga zid narsa gapirmaydida mabodo shariatga zid masala bo'lsa u kishiga biz shogirdlar hazrat o'zlari imkon berardilar shogirdlar o'zimiz hazrat bu masala manaqa derdik hazrat nima desa ergashib ketavermas edik bizga bu huquqni bu bag'ri kenglikni hazrat o'zlari berardilar bular bo'lsa hizbiylar bo'ldi pragon keldi mana yurgan zonada yurgan odamlar tasdiqlaydi meni gapimni pragon yozuvni qarang har bir hizbiy o'zini o'zi özü o'ldirsin tepadan kelgan pragon nima uchun o'ldirsin chunki o'zini o'zi özü o'ldirsa bu narsa butun zonalarda ko'tarilsa bu siyosiy ma'noda shov shuv bo'ladi biz undoq qilamiz bundoq qilamiz xalifa o'rnatamiz bu gapga ishonib o'sha a pechka pechni yonida g'ish olayotgan ichkarida u ming gradus issiq joyda ishlayotgan xizbiladan bittasi o'zini otgan pechkani ichiga bittasi o balandlikka tashlab chiqib o'zini kallasi bilan yerga tashlagan yana bittasi qonini lizva bilan ochgan mana shu progonga ishonib hop kim butga ergashayotgan ekan u pragonni egasi ma'lum emas Ha, bu voqealar bo'lgan birodarlar Men yolg'on gapirmayapman bur. buni Men buni to'qib gapirayotganim yo'q bo'lgan bular men mahmudga o'xshab hamma zonada shunaqa deb yolg'on gapiribyuborib orqasidan keyin e, gapni aylantirayotganim yo'q bu voqealar bo'lgan bo'lgan yuqoriga ergashib hazratnimish biz but qilib olganmiz. Voy, hazrat hazrat shunaqa bag'ri keng odam edilarki man sizlarga bitta hodisani aytib beray tafsiri hilol yozilgan tarqagan butun xalq foydalanyapti shunda hasanxon bilan husanxon qorilar bittalari misrda o'qiyapti bittalari toshkentdalar hazratning nomlariga qo'yilgan masjidda noiblar bu ikkalalari qur'on yodlayotganda tafsirdan o'qib yodlardik deydi, deydi ular o'zlari shunda masalan ba'zi oyatlarda alimun hakim bora bir joyda alimun hakimni o'ta olim va o'ta hikmatli zotdir deb tarjimada shunaqa o'zbekcha ketgan ayni shu oyat boshqa joyda olim va hikmatli zotdir deb ketgan o'ta degan jumla yo'q qur'on yodlayotganda buni farqiga borib qolishgan hasanxon bilan husayninxonlar va buni belgilab belgilab qizil qilib ke, ketishgan keyin hazratga kelib hazrat kitobda shunaqangi xatolar hmm, bor ya'ni jamlash kerak bo'lgan narsalar bor deganda hadrat xursand bo'lib bag'ri kenglik bilan kelinglar deb hasanxon husanxonni oldilariga o'tqizib olib o'zlari yozgan kitobda o'zlari tafsir qilib xalqqa tarqatilgan kitobda ichida oshanaqangi juz'iy xatolarni tan olib hasanxon husanxonni gapiga kirganlar qani but bida bular qo'rqmasdan bunaqa narsani aytib yuborishligi o'zlari shunaqa ular pragonni quli bo'lgan ularga bitta xabar kelsa tekshirib o'tirmaydi xabar kelsa bo'ldi tekshirib o'tirmaydi nima bu xabar ikrom yakubov kim u yusuf juma kim u yozgan she'rdan foydalansa bo'ladimi bularning davosiga shu she'r hujjat sifatida o'tadimi farqi yo'q ichida bir narsa bo'lsa bo'ldi mana ko'rdinglarmi yuz bittasi aytyapti to'qson foiz isbot bo'ldi mana shu deydi ey evet, to'qson foizlik isbot bo'lmaydi isbot yuz foizlik bo'ladi shuning uchun mana shunaqa dedi dedi kun libosi bo'lmas ekan supurgini tikka qilib bo'lmas ekan deyiladi degan deyiladilarga yurmaymiz biz farosat bilan ilm asosiga shar'iy orqamizda hujjat bilan amal qilishimiz kerak amal qilarkanmiz ba'zan ishtihot bo'ladi qanaqa ka ma'noda ishtihot bo'ladi ya'ni mana shu ishimdan savob qanchalik yoki mana bu ishimdan qancha zarar kamaytirib chiqib ketaman o'sha şey, aamykm oyatiga amal shu ollohning hukmi bilan hukm qilmaganlar kofirlardir degani siz vaziyatda nima bo'lishidan qat'iy nazar shar'iy asoslarga suyanib o'zingizni ishtiqodingiz bilan shu bilan islomga musulmonlarga dinimga foyda bor degan maqsad bilan harakat qilyapsizmi inshaalloh robbil alamin shu shariatni hukmiga qarab amal qilyapsiz man avvalham aytgandim svetofor masalasini mashinada kelyapsiz svetoforda qizil yondi nimaga to'xtayapsiz musulmon har bir ishi har bir amaliga savob umid qiladi to'g'rimi nimaga svetoforda to'xtayapmiz chunki o'tsak dunyo qoidasi ka bilan dunyoviy tizim qonuni bilan sizga jarima yoziladi va o'ta xatarli hodisa bo'lishi mumkin narigi tomondagi odam chiqib sizni urishi halokat bo'lishi mumkin to'g'rimi to'g'ri bu dunyoviy tomondan biz musulmonlar mana shu halokat yoki jarima bo'ladi shuning uchun to'xtayman demaymiz u masalaning eng quyi tarafi u biz nima deymiz biz iymonli insonlarmiz biz aytamizki alloh taolo qur'onda vala tulqubi aydikum ila tahluka degan o'zinglarni halokatga tashlamanglar degan vala taqtulu anfusakum degan o'zinglarni e? o'zinglar o'ldirmanglar degan boshqa bir oyatda alloh taolo vala baynakum bil degan oranglarda haqqinglarni molinglarni botil yo'l bilan yemanglar degan bu oyatlarning hammasi majmuasi payg'ambar alayhissalotu vassalomning hadislari shariatning maqsadlariga ko'ra qizil svetoforda to'xtash man uchun savob deb o'ylaymiz qizil svetoforni qizilidan o'tib ketishlik gunoh deymiz nimaga o'zini halokatga tashlash o'zini o'zi uzu o'ldirishga kiradi birovning haqqini yeyishga kiradi birovning haqqini yeyishga kiradi u mana bu savobni niyat qilamiz shariatga amal qilyapmiz biz svetofor demokratiyani kufr nizomi bu shariatda yo'q bunga amal qilmasa gunohkor bo'lmaydi deb hizbiylarni singari qotmadron bo'lib qolmaymiz bunga amal qilamiz uning ostidagi eng quyi tabaqadagi jarimadan qutulamiz bo'lishi mumkin bo'lgan halokatdan qutulamiz qonunga amal qilgan bo'lamiz biz bunda demokratik qonunga amal qilamiz shu muqaddas demaymiz o'zi aytyaptiyu o'zi mahmud o'zi aytdiyu nimaga san dedim demokratik qonunlardan foydalanyapsan desam manga bizga o'zi foydalanish harom deb turguvdi o'zi boshida nimaga san demokratik qonunlardan foydalanyapsan desam aytyaptiki man foydalanyapmanmi muqaddas deb ديب... tushunyapmanmi deydi yo'q muqaddas deb tushunmayapsan foydalanyapsan jomisaa joizmi deyapti foydalansa bo'laveradi deyapti ha man ham shuni aytyapman man ham svetofor misolida shuni aytyapman svetoforning qizili muqaddas demayapman bui svetoforni qizilini joriy qilgan yo'l harakati qoidalari kitobchasi muqaddas emas u bu tizim u intizomga solish uchun qilingan narsa man unga qachon qanaqa amal qilaman desam foydalanaman dinimga shariatimga foydasi bormi foydalanaman shuning uchun arach deyman foydalansa bo'ladigan arach degani minib yuradigan mashina degani mashina nima uchun kerak manzilga erishtirish uchun kerak manzil nima allohning roziligi ollohning roziligiga erishish uchun dinimizga zid bo'lmagan barcha usullardan foydalansak bo'ladi bunga birodarlar bunga shariatda asoslar ko'p bu asoslarni o'qimagani uchun mahmud nimaga ergashayotganini mutlaqo bilmagani uchun ular tasavvur qilmaydi tasavvur qilmaydi grip odam ovqatni ta'mini bilmaydi chunki ta'm bilish e, strukturasi quluplanib qolgan ishlamay qolgan qanaqa qilib unga ta'mni tushuntiramiz yo'q tushunmaydi u yo'q chunki biz demokratiyani muqaddas degan joyimiz yo'q, biz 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 ham buni muqaddas deyayotganimiz yo'q lekin foydalansa bo'ladimi bo'ladi dalil yuqorida ko'rsatdim bitta misolda payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlari payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vahiy bilan quvvatlanib turgan zot har doim jabroil nazorati nazoratidalar har doim nazoratdalar mabodo ba'zi ishtihodlarida payg'ambar alayhissalom ham ishtihod qiladilar ba'zi ishtihodlarida xato bo'lib qolsa tezda kelib jabroil alayhissalom to'g'irlaydilar oldilariga bir a'mo kelib ye rasululloh allamani mimma mimaalla dedi ey ollohni rasuli manga olloh ta'lim ta bergan narsadan o'rgating dedi shunda payg'ambar alayhissalom yuzlarini burdilar abasa shu darrov alloh taolo to'g'riladi buni payg'ambarimizning ishtihodlari oldilarida davat qilib turgan odamlarga dinni yetkazsalar ko'proq foyda bo'ladi deb o'ylagandilar bitta ko'zi amo bo'lgan odam abdulloh ibn ummu maktum e, kelsa bu endi oddiyroq bu ham xizmat lekin bundan kattarog'i bor degan ishtihod bo'ladi bu ishtihodning noto'g'ri ekanligini o'sha zahoti oyat nozil bo'lib bildirdi alloh taolo demak agar to'g'ri bo'lsa shariat tasdiqlab ketaverardi payg'ambarimizning ishtihodlari to'g'ri bo'lsa tasdiqlab ketardi shariat indamas edi to'g'rilamas edi masalan payg'ambar alayhissalotu vassalom madinada turganlarida butun arab qabilalari mushriklar yahudiylar ham qo'shildi bunga hamma madinaga hujumga keldi islom musulmonlarni tak tomori bilan qirib yo'q qilib yuboramiz degan urinish bilan kelishdi shunda payg'ambar alayhissalom urush taktikalari bo'yicha maslahat soldilar nima qilamiz madinaga kirib kelyapti yakka yakka urushga imkoni yo'q nima qilamiz har kim har xil gap gapirdi shunda salmon forisiy roziyallohu anhu aytdilarki handaq qazilik dedilar forslarda shunaqa narsa ko'rganman dedilar u qanaqa bo'ladi madinaning o'sha qanchayam kilometr joyiga katta miqdorda handaq akop qazib o'shani buyog'iga odam o'sha birdan shshtob bilan o'tib ketolmaydi bitta bittadan o'tadi bitta bittadan o'tsa uni ishini hal qilsa bo'ladi shunaqa handaq qazishdi taklif qildilar payg'ambarimiz bu demokratlarni ishi demadilar forslarni mushriklarni ishi ekan bu demadilar nima dedilar ma'qul dedilar va o'zlari qo'llariga chekich olib handaq qazishlikda ishtirok etdilar qabul qildilar ya'ni shariat qabul qildi islomga dinga foydasi bormi qabul qildilar mana shu payg'ambar alayhissalotu vassalomdan dalillarimiz bor shuning uchun man hayqirib yotibman bormi chiqinglar demokratiya kufr deydiganlar chiqinglar ho'p din deyapsizlar demokratiyani sizlar bilan solishtiramiz kim din deb ularni e'tiqod qilib kufrga tushyapti kim uni oddiy arach deb foydalanib diniga amal qilyapti dalillashamiz qur'on sunnatdan dalillashamiz shuning uchun bahs qilish olmaydi shuning uchun yo'q ularda bunday imkoniyat yo'q ularda tuhmat imkoniyati bor xolos bizga nisbatan faqat tuhmat faqat shunaqangi haqorat gaplar bilan tajovuz qilishadi xolos bunaqa voqealar ko'p bo'lgan bor mavjud hodisalarga shundoq qo'yib berganlar payg'ambar alayhissalom shariatga zid bo'lmasa bu bo'lmaydi bu, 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 bu degan o'rinlari agar shariat e, yoqlamagan narsa bo'lsa keyin uni to'g'irlaganlar xurmoni changlatish masalasi xurmoni changlatayotganlarni ko'rdilar madinada xurmo bor edi makkada yo'q xurmo madinada xurmoni changlatyapti odamlar nima qilyapsizlar dedilar shunaqa changlatsak meva yaxshi bo'ladi chunki shamol bo'lmas ekanda qanaqadir paxtaga olib gulini guliga tegizib boshqa gullarga tegizib chiqilar ekan changlaydi urug'lantiriladi ya'ni shunda payg'ambar alayhissalom aytdilarki olloh xohlasa bo'laveradi u dedilar o'sha yili changlatishni tashladi odamlar va nima bo'ldi xurmo yaxshi bo'lmay qoldi keyin kelib aytishdi işte, ya ollohni rasuli bu yil changlatmagandik olloh bersa bo'laveradi degandingiz yaxshi bo'lmay qoldi deyishdi deganda de payg'ambar alayhissalom aytdilarki antum alamu bi umuri biuri sizlar dunyo ishiglarni mandan ko'ra yaxshiroq bilasizlar qilaveringlar dedilar dunyo ishlari bunga o'xshagan dunyoviy sistemalar ya'ni sistema deganda de sizni e yashashingiz a e? yurish turishingiz bunga siyosatingizni o'zingiz belgilayvering uni shariatga zid bo'lmasa bo'ldi bu siyosatingiz meni yashash tarzim deb riboga meni yashash tarzim deb aroqqa meni yashash tarzim deb qimorga kirib ketmang birovni haqqiga tajovuz qilmang siz nima qiling siz o'zingizni dunyoyingizdagi ishlaringizda aqida e'tiqod shariat dinga zid bo'lmagan ishlardan amal qilavering qilveringama nimasi zarar payg'ambar alayhissalom shuni aytyaptilar bo'ldi qo'yib berdilar keyin ketd dindan gapirsam olinglar dedilar dalillar ko'p hozir uchta to'rttasini ham yana aytishim mumkin lekin menimcha kifoya qiladi shu